yetiştirdi. Umuman yechimi yo'q deb o'ylaydigan biror bir holatga yetib kelgan bo'lsangiz, umidsizlikka hech qachon tushmang. Sizni Al-Quddus ya'ni sifati bor, kuch va qudrat egasi. Nuqsonlardan xoli zot, ya'ni nuqsonlardan pok zot yaratgan. Qo'lingizga tasbihni oling. Umuman imkoni yo'q degan holatingizda ham shukurlikka tushib qolganingizda, qarzlarga botib qolganmi, kasallikka duch kelganmi, umuman imkon topolmayapman deydigan inson ham qo'liga tasbihini olib Al-Quddus ismini, Robbimizning Al-Quddus ismini zikr qilib Allohdan duosini qilib so'rasin. Alloh g'oyibidan shunaqangi yechimlar beradiki, insonni ongi shoshirib qoladi. Hayotda qiyin ahvolga tushdingiz.